От души. Strimdan keyin o'zimiz. Prямо. Ko'ryapmi? Yaxshi. От души. Strimdan keyin Katta qiling, katta qiling. yozaman kommentariyaga. От души. От души. Yana bitta keldi. Yana bitta to'xtamayapti-ku. Qo'rqmang, sizni hamma taniydi, Aslanboy. Oy, assalom. Nima bo'ladi? Ey, Nigora ekan qani? Voy jalab! Previewdagi basharani qarangda, bu basharani qarang. Axuyet jalab. Men bu yansam chiroyliroqman. Реально men bu yansam chiroyliman. Pizzez bilan previewda normalniy ko'ribman, ey jalab. Nima? 2100 ta like jalab. 3400 ta bizda qachon? Pizzez bilan qiz Donatlar. bo'lgan like Aka, 2100 ta. eng muhim Mana donat mana mana qarang. mana. Hozir mana shu yerda jalab anov qilishni boshlayapti bolalar. Yo'q, mana buni qarang, brat, mana. Hozir mana nechinchi soat ketyapti? 3-soat ketyapti. 8 476 ni eslab Nima? qoling. 10 millionga yaqin donat. Yo'q, kim tashlamabdi? Hozir. Yo'q, bu stream anov. Sen borsan-ku, Nima deysiz? Повтор deysizmi, Sen типа? man ber- Повтор emas. Yo'q, повтор emas lekin да. Ну похуй, какая Aslam разница, sizni блядь. basharangizni so'kdi. Opamat, rahmat. Strimga rahmat kattakon. Rahmat kattakon, блядь, kattakon rahmat qizlar, bolalar. Voy, jalab. Donat qara, Mana, 8 donat. yarim million. Mana, mana. Aslam aka, Galpakov sila deb. Galpakov sila kut. Bo'ldi. Uzr. Jigar ovoz to'g'rilang. Qaramayapsiz. Endi Nimaga chiqib ketdi bu? Bo'lsa bardak bo'lib ketadi. Man kamerani to'g'ri o'chirib qo'ydim. Hozir top ko'tarib qo'yaman boshlansa. 22:05, yana 5 minut qoldi, 5 minutdan Bitta previewsini ko'raylik, kanalga kiring. Блядь, qaramayaptilar-da, eng qizig'i. Ha, bitta previewsini ko'raylik. Yuring, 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 yuring. Ajar, mana previewda u Mana. bilmam kim bu mana previewda kim bu? Previewda kim, streamda kim? Mana даже kanalda anonsida kim bu mana avatarkasida jalab. Kirgandan keyin вообще boshqa. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Sen man sherigim kiradi hozir. Chatni o'qisinlar, iltimos. Men o'zim yozaman. O'zim yozaman. Hozir. Nega ketmayapti? Ne, bu telefon qilibdi menga qaytarib. Qani, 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 qani. Eschi o'tga o'tib ketamiz deb bitta. Qayerdan red? Qani. Qattan red, блядь, kim menga red qilyapti, Aslam stream, O'qidilar, o'qidilar, 100% o'qidilar. Aslam streamda emas-ku. Aslam streamda emas-ku, Mana. блядь. Beberadi. Пиздец, sizlar mana тупой deb o'ylayapsizlarmi? Нахуй kim qildi jalab, rostini aytinglar. Mana Federal Gandon debdi. Mana. Sizlarmi нахуй? Voy jalab! Chiqib ketaylik qo'y. Kirmay streamga. Federal Gandon debdi. От души rahmat. Yaxshi ham boshini ishlatdi. От души rahmat red uchun. Streamga kirmay, opa, kirmay, uyalyapman o'zimni eshitsam. Пиздец. Пиздец. Mayli opa, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Streamdan keyin o'zim sizga yozaman. Kiraman. Ko'ryapman. Uzr. Hozir. Mayli opa, sog' bo'ling, salomat bo'ling. От души. Streamdan keyin Rahmat. Ko'ryapman. Mana, mana, to'xtang, katta qiling, katta qiling. Mayli opa, sog' bo'ling, salomat bo'ling. От души. Streamdan keyin o'zim sizga yozaman. Kiraman. Ko'ryapman. Yaxshi. От души. Eh, onasini emsan. Streamdan keyin. Katta qiling, katta qiling. Yozaman kommentariyaga. От души. От души. Yana bitta keldi. Yana bitta to'xtamayapti-ku. Onasini emsan. Streamdan keyin katta qiling, katta qiling. Yozaman kommentariyaga. От души. Yana bitta to'xtamayapti-ku. Voy voy voy. Aslam sizni sevar ekan. Jalab Aslam o'zim sizni sevar ekan. o'zim mana o'qilyapman-ku, ehtiroslarga berilib ketyapman jalab. Hamma narsani tushirib tashlayapman. Qani yuring, bitta ko'raylik, yana kimdir qiziqroq odam bo'lsa, yana bitta qiziq odam bo'lsa. От души hammaga kattakon Chingiz aka rahmat. Umuman вообще qaramaydilar-yu. Прям. Dota o'ynab o'tiraveradimi, братан? Похуй. Блядь, Dota deb qanaqa Dota? Gita, Gita. gita. Похуй. Feliza degani ham bor ekan. Qani, kirsinlarchi bitta Feliza opaga. Qani endi Felizadan Exit top 1ga berilmaydi, kill pointga qarab beriladi. Klaviaturani mana shu bola bosib tashlaydi, bosib tashlaydi. Mana bu bola klaviaturani bosib tashlaydi. Mana. 820 ta layk. Nima хуйня Брат. bu? Man kursdayam pishisham. Ебать chiroyli mana. Kodating. Lobi o'zim sizlarga boshqacha man bu lobi. Voy jalab, qanaqa aslam sizni suyar ekan. Lobi odamlar qator. Hali hech kim bunaqa degani yo'q. Пиздец. To'rshini kutyapmiz. Нахуй bormi o'zida? Ya! Aslam kirdi. Aslam raid. Aslam boy. A пиздец. Aslam sizni sikarkan, soati nechi pul ekan? Hali unaqa gap bo'lgani yo'q. Voy jalab, namuncha bu. Aslam sovchi qo'yarkan. Охуеть, xohlagan gapirdi. Пиздец bilan Aslam yalarkan. Voy jalab, это пиздец. Ha, u пиздец, xohlagan narsalaringni borib yozinglar. Qani, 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 eshitdik, qaramasmi? Aslam boy raid. Aslam sizni sevarkan. Men hali hech balo deganim yo'q-ku. Voy jalab, federal raid qilyapti. Qaysi Aslam streamda? Yo'q, qaysi Aslam nima? O пиздец, дохуй Aslam bor. Kerak emas dedi shu bizaga. Nima dedi? Kerak emas dedi, shamsakan. Aslam cho'qimyapti. O'qishga to'g'risini aytsam ulgurmayapman. Qiyin, qiyin. Qiyin, onasini emsin. O tanimadi mana, ko'rdilaringmi, o'zini olyapti opa, tanimadi. Qaysi Aslam, блядь, пиздец, hayotingizda bir 75 ta Voy, Aslam. uchun kattakon rahmat. Пиздец. Ya mana bu chat qaranglar, sizlarga savol. Mana shu apa tanimaydi deb o'ylaysizlar. Mana Ha, telefondan o'zi ko'raman. ko'rib o'tiribdi birodar. Mana. Uchun kattakon rahmat. Apa nimaga tanimaganligi oldingiz? Qaysi Aslam deysiz? Tanirkan tushmadi. Nimaga unaqa qildi? Uchun kattakon rahmat. Opa deydi. Nimaga tanimaganligi oldingiz? Qaysi Aslam deysiz? Tanirkan tushmadi. Nimaga Sizni tanishga taniyman, просто man kirgan zahotim sizda stream bo'lmayotgan ekan, o'shanga hayron qoldim, qayerdan bo'lyapti deb. Keyin Ha, yetishda federaldan federalda bo'lyapti. bo'lyapti deb, keyin federalga qarab vahima qilmang, voy. Vahima qilayotgan. Nimaga opa deysizlar? Mandan yoshmi deyman-da? Aslam. Nechinchi yilsiz? Aslam uylanmoqchi sizga. Sizni tanishga taniyman, просто man kirgan Nechinchi yilsiz? Rahmat raid uchun kattakon. Siz eshitmayapsiz. Yo, o'chirdi. Ha, bo'ldi. Bilaman, Qiziq nechinchi emasmiz, yil aka. Hech yozmanglar. Qiziq emasmiz. Bo'ldi. Nechinchi yilda bo'ldingiz mana shu qizi bir bordir 2005. 2005 deb o'ylayman. Endi bilmadim. 2005 yo. A, kollab qilishayotgan ekanda federal bilan Aslam. Qani? Qo'rqmang, sizni hamma taniydi, Aslam boy. Oy, yasalli. Nima, брат? I need a weapon. И man o'sha kuni sizni korzinkada ham ko'rib qoldim. Shunchalik darajada. Yo'q. Qaysi korzinkasi ko'rdingizmi? Assalomu alaykum. bergan, Так, shaha chiqib ketgan. E'tibor berishda emas, men реально ko'rganim yo'q-da. Aslam sizni sevar ekan, qanaqa Aslam sizni sevar ekan, jalab! Yana bor Aslam sizni sevar ekan debdi. Бля, пиздец. Qani ko'raylik nima. Ancient, что ли, да, кстати. У меня дома Ancient. Я очень люблю эту карту. Аслам sizni sevar У нас ekan. семейная, Rostdanmi? точнее, командная. Это понятно. На. Aslam. Аслам. А, ко мне залетели ребята Аслама. А, я понял, понял. Мне кажется, рейд от кого? Федерала? Аслама. Скорее всего, от Аслама рейд, я понял. Aslam люблю тебя. Voy, Yo'q, jalab. Xohlagan gaplaringiz. Капец, там как такой кринж происходит, ты бы видел. Я вижу. О боже, что Mana это? братан niki ochilmayapti, ochilmayapti. Ha, ochildi. Aslam aytdi, rahmat, rahmat. Aslam mani ignor qilgan-ku, birga o'ynaylik degandi. Stream qilaylik birga degandi, mani ignor qilgan. Hozir siz e'tiborsiz Man. kichkinalar bilan stream qilib Xudo haqqi, Endi raid Xudo haqqi, Xudo turib tepamda men ko'rmaganman. Qani, qayerdan ko'rganman? Xudo. Xudo haqqi ko'rmaganman. Short Youtubega agar ko'rgan Endi bo'lsam. Нарезка ni qo'yinglar. Hamma birgalikda bo'lib. Yo'q! До конца birga bo'lmoqchi. А, Xudo haqqi ko'rmaganman. Jungle, jungle. O'sha narsani qo'yinglar. Все, Нарезка. берите бамбу, ставьте. Ko'rmaganman реально. Bosing ana unga jala. Аслан sizga sovchi. Это же понятно, очевидно. Это все признаки того, что у мужчины маленькая писька. Понятно, очевидно. Yana kelgan qilib qayerdan bilasiz, пишут то, что маленькая писька. Но Voy jon. Siz siz qayerdan bilasiz, пишут то, что Аслан. Kimda маленький писька? Jallab. О боже, не перестрелял. Aslan, voy jon. Аслан сила. Siz qayerdan bilasiz, пишут то, что маленькая писька. Но это очевидно, manga ignore qilib stream qilamiz degandan keyin javob bermagandan keyin o'zicha raid qilish mani strimimni. Это же понятно, очевидно. Это все признаки того, что у мужчины маленькая писька. А, пункт торки он, понимаешь? Nima Это jala? очевидно. Сорян. Uxlasam mayli web kameraga. Похуй, брат, похуй. Mayli, biz Bu нахуй jallab nima? Jallab kim bu? Нахуй unaqa gapiryapti? Пиздец, хайп bo'lyaptimi jallab? Yaqinda Пиздец. Fu нахуй yana bir marta. Chiqib keting jallab.